tanqid qilganman, bundan keyin ham tanqid qilaman. Internetda o'zini sahifasiga ega bo'lgan har qanday shaxs, demak, bloger sifatida e'tirof etilishi mumkin. Bugungi kunda agar mansab darajasidan kelib chiqib hisoblaydigan bo'lsak, eng yuqori darajadagi, eng yuqori lavozimdagi bloger kim degan savol. Demak, eng yuqori lavozimdagi bloger agar shu tarifdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda bu mamlakat prezidenti. Ayrim amaldorlarimiz bilib qo'yish kerak shu yerda. Ya'ni blogerlar bu qanaqadir past toifa yoki ana juda bir g'ibatchilar yoki bir alohida bir bizdan farqli ravishda bir boshqa toifada bir past nazar bilan qaramoqchi bo'lganda hech qachon unutishlari kerak emaski, blogerlar safida amaldagi davlat rahbari ham bor. Undan tashqari bilaman, senatimiz raisini ham o'sha Twitterda sahifalari bor. Konstitutsiyamiz 29-moddasida aytilyapti. Har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Sen bunday axborot tarqatish huquqiga ega emassan deydigan bo'lsa yoki kimdir amalda hozir biz ko'ryapmiz, ba'zi bir idoralarda xodimlari fuqarolar bilan, ya'ni endi bloger bu fuqaroda avvalo. Demak, o'sha fuqarolar bilan yoki o'sha mayli blogerlar bilan munosabat qilishda qani sani blogerlik haqidagi guvohnoming bormi degan shunaqa kulgili savollarni qo'yishadi. Blogerlik uchun alohida guvohnoma talab qilinmaydi o'rtoqlar. Bu esdan chiqmasin. Bloger alohida toifa, mansabdorlar alohida toifa, fuqarolar alohida toifa degan tushuncha qarash umuman noto'g'ri, mumkin emas bunaqa. Assalomu alaykum. Qanday qilingan xato sababli bloger javobgarlikka tortilishi mumkin? Yoki bugungi kunda aktual savoli bo'lgan bloger kim o'zi degan savol atrofida bugun sizlar bilan fikrlashamiz va qonun doirasida kelib chiqqan holda bunga javob berishga harakat qilamiz. Sababi so'nggi vaqtlarda kuzatyapmiz, ijtimoiy tarmoqlarda, internetda u yoki bu darajada faoliyat yuritayotgan yoki bir qaysidir o'zini bir ixtisosligi bo'yicha faoliyat yuritayotgan qaysidir blogerni javobgarlikka tortilganligi yoki qaysidir bloger bilan qanaqadir profilaktik suhbat olib borilayotganligi haqida eshityapmiz yoki ayrim blogerlar ustidan shikoyat berilibdi, tegishli huquqni muhofaza qilish organlariga ariza kiritilibdi degan ko'p gaplarni eshitamiz va ba'zi holatlar bo'ladiki, biz o'sha davlat hokimiyati organlaridagi mas'ullarimiz o'sha jamoatchilikka murojaat qilganda alohida blogerlarga ham o'sha murojaat qilib to'xtalib o'tadi. Shu bois bugun sizlar bilan aslida o'zi bloger kim? Bu mansabmi, kasbmi yo maqommi nima ekanligiga qonundan kelib chiqib oydinlik kiritib olsak va davlat xodimlari alohida va blogerlarni alohida toifaga ajratib bugun munosabat qilish to'g'rimi degan savolga ham to'xtalishga harakat qilamiz qonundan kelib chiqqan holda. Ma'lumki, axborotlashtirish to'g'risidagi qonun bor O'zbekiston Respublikasida. Mana shu qonunga 2014-yilda qo'shimcha kiritilgan. Bu jahon axborot internet tarmog'ini rivojlanib borishi bilan bog'liq hodisa edi. Va mana shu qonunga kiritilgan o'zgarishda bloger tushunchasiga ta'rif berilgan. Ya'ni bloger sifatida internet jahon axborot tarmog'ida o'z veb-saytiga yoki veb-sayt sahifasiga hamma erkin foydalanishi mumkin bo'lgan ijtimoiy, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa xususiyatga ega axborotni joylashtiruvchi, shu jumladan axborotdan foydalanuvchilar tomonidan ushbu axborotni muhokama qilish uchun joylashtiruvchi jismoniy shaxs ekanligi bloger sifatida ta'rif berib o'tilgan. Endi biz demak internetdagi o'z veb-sayti yoki veb-sayt sahifasiga ega bo'lgan degan mana shu ta'rifda ko'ramizki, internetda o'zini sahifasiga ega bo'lgan har qanday shaxs, demak, bloger sifatida e'tirof etilishi mumkin. Agarki u tomonidan mana shu axbor qandaydir mazmundagi axborotlar joylashtirib borilayotgan bo'lsa. Endi bugungi kunda agar mansab darajasidan kelib chiqib hisoblaydigan bo'lsak, eng yuqori darajadagi, eng yuqori lavozimdagi bloger kim degan savol tug'ilishi mumkin. Demak, eng yuqori lavozimdagi bloger agar shu tarifdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bugungi kunda bu mamlakat prezidenti. Ya'ni
O'zbekiston Respublikasining prezidenti ham bugungi kunda internetda o'zini o'sha o'zini sahifasiga ega. Va hamma o'sha nima deydi, foydalanishi mumkin bo'lgan turli ijtimoiy siyosiy o'sha mazmundagi axborotlar prezidentimizni o'sha sahifalarga ham joylashtirib boriladi. Ya'ni ayrim amaldorlarimiz bilib qo'yish kerak shu yerda. Ya'ni blogerlar bu qanaqadir past toifa yoki ana juda bir g'ibatchilar yoki bir alohida bir bizdan farqli ravishda bir boshqa toifada bir past nazar bilan qaramoqchi bo'lganda hech qachon unutishlari kerak emaski, blogerlar safida amaldagi davlat rahbari ham bor. Undan tashqari bilaman, senatimiz raisini ham o'sha Twitterda sahifalari bor. Ular ham o'sha muhokama uchun axborotlar joylab boradi. Demak, senat raisi ham bir vaqt o'zida blogi. Undan tashqari qancha vazirlarimiz, deputatlarimiz, hokimlarimiz o'zini o'sha ijtimoiy tarmoqlarida yoki o'sha veb-sayt sahifalariga ega va ular ham o'zlarini turli ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va boshqa xususiyatdagi axborotlarni joylashtirib borishadi. Ya'ni omma bundan xabardor bo'lsin deb. Ayrimlari uni o'sha muhokama qilinishi mumkin bo'lgan o'sha kommentariylarda yozishga ham imkoniyat yaratib qo'yishgan. Demak, aholi ular tarqatayotgan axborot bo'yicha o'zlarining fikrlarini bildirib borishadi. Ya'ni bu o'rinda blogerlar nimaga asosan bunday axborotlarni joylashtirib boradi? Demak, buning eng katta huquqiy asosi bu konstitutsiyamizda 29-moddasida belgilangan o'sha fundamental huquq. Ya'ni konstitutsiyamiz 29-moddasida aytilyapti: har kim fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqiga ega. Har kim o'zi istagan axborotni izlashi, olishi va uni tarqatishi mumkin. Amaldagi konstitutsiyaviy tuzumga qarshi qaratilgan axborot va qonun bilan belgilangan boshqa cheklashlar bundan mustasno deyilgan. Ya'ni aslida har bir fuqaro o'zi istagan axborotni izlashi mumkin va uni tarqatishi mumkin. Agar bu axborot qonun bilan taqiqlanmagan bo'lsa va bu axborot amaldagi o'sha mamlakatni konstitutsiyaviy tuzumini ag'darishga qaratilmagan bo'lsa, mana shu asosiy ikkita xususiyatdan tashqari har qanday axborotni, demak, tarqatishi mumkin fuqarolar. Demak, blogerlar ham mana shu konstitutsiyaning 29-moddasida belgilangan umumiy fundamental o'sha qoidadan kelib chiqqan holda axborot tarqatishadi. O'zini fikrini, e'tiqod erkinligini namoyish etishga harakat qiladi. Chunki bu huquq konstitutsiyada kafolatlangan. Agarki kimdir o'sha sen bunday axborot tarqatish huquqiga ega emassan deydigan bo'lsa yoki kimdir amalda hozir biz ko'ryapmiz, ba'zi bir idoralarda xodimlari fuqarolar bilan, ya'ni endi bloger bu fuqaroda avvalo. Demak, o'sha fuqarolar bilan yoki o'sha mayli blogerlar bilan munosabat qilishda qani sani blogerlik haqidagi guvohnoming bormi degan shunaqa kulgili savollarni qo'yishadi. Blogerlik uchun alohida guvohnoma talab qilinmaydi o'rtoqlar. Bu esdan chiqmasin. Blogerlikda asosiy guvohnomasi va kafolat bu konstitutsiya. Konstitutsiyaning 29-moddasi. Ya'ni har kim o'zi istagan axborot izlashi, olishi va uni tarqatish huquqiga ega ekanligi bu mana shu hamma uchun guvohnoma, hamma uchun kafolat. Toki konstitutsiya bor ekan, konstitutsiya bekor qilinmas ekan shu mamlakatda, demak, bu konstitutsiyaviy tizimga qarshi hech qanaqa kuch bo'lmas ekan va konstitutsiyaviy tizim ag'darilmas ekan, ishonamiz kunday bo'lmaydi. Mana shu konstitutsiyadagi fundamental huquq hamma uchun guvohnoma. Uni albatta ko'rsatib olib yurish shart emas. Shu konstitutsiyaning 29-moddasi aytiladi har kimga, qaysidir mansabdorga ham boshqaga ham u shu asosda, demak, axborot talab qilish yoki uni tarqatish huquqiga ega. Ya'ni bloger alohida guvohnoma olib yurish shart emas. Mana shu konstitutsiyani o'sha moddasi uni guvohnomasi. Shuni unutish kerak emas. Oddiy aytganda eng yuqori darajadagi amaldor, demak, davlat rahbari deydigan bo'lsak, shundan boshlab eng quyi darajagacha davlat xizmatchisi bo'lmagan oddiy fuqaroga qadar ijtimoiy tarmoqda, internetda sahifasini ochib, axborot tarqatish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, demak, ular hammasi mana shu konstitutsiyaning 29-moddasida mustahkamlab qo'yilgan huquqdan kelib chiqib axborot tarqatyapti. Ya'ni bularning hammasi blogerlar.
Ya'ni blogger alohida toifa, mansabdorlar alohida toifa, fuqarolar alohida toifa degan tushuncha qarash umuman noto'g'ri, mumkin emas bunaqa. Har bir fuqaro blogger bo'lishi mumkin. Asosiy talabi demak bu o'sha internetda o'zini sahifasiga ega bo'lsa bo'ldi. Faqat bir narsani unutish kerak emas. O'sha internetda o'zini sahifasiga ega bo'lgan fuqaro shaxslar, ya'ni o'sha blogerlar tarqatayotgan axborotlardan qanday o'sha ularga majburiyatlar qo'yilgan, shuni esdan chiqarish kerak emas. Ya'ni konstitutsiyaning 29-moddasida aytayapti. Konstitutsiyaviy tuzumga qarshi bo'lmasin tarqatayotgan axborot va ikkinchisi qonun bilan belgilangan cheklovlar bo'lmasin. Shundan boshqasini tarqatishing mumkin deydi. Endi qonun bilan qanaqa cheklovlar qo'yilgan blogerlarga shunga e'tibor qaratish kerak. Toki bu boshqa o'sha axborot tarqatuvchi fuqaro va blogerlarni javobgar bo'lib qolmasligiga sabab bo'lishi uchun. Ya'ni asosiy birinchi talab demak bu mamlakatda konstitutsiyaviy tuzumini, hududiy yaxlitligini zo'rlik bilan o'zgartirishga da'vat etish mumkin emas. Shu ijtimoiy sahifasida joylashtirish. Yoki ommaviy tartibsizlik, fuqarolarga nisbatan zo'ravonlik qilishga, shuningdek, belgilangan tartibni buzgan holda o'tkaziladigan yig'ilish, miting, ko'cha yurishlarga va namoyishlarda ishtirok etishga da'vat etish mumkin emas blogerga. Buni esdan chiqarish kerak emas. Jamoat tartibi yoki xavfsizligiga tahdid soladigan yolg'on axborot tarqatish mumkin emas. Yoki urush, zo'ravonlik, terrorizm, diniy ekstremizm, fundamentalizm g'oyalarini targ'ib qilish mumkin emas. Shu o'rinda alohida aytib o'tish kerak, ayrim o'sha ba'zi paytlarda o'sha diniy yo'nalishda o'zlarini fikrlarini bildiradigan ba'zi blogerlarimiz bor. Ular mana shu o'sha cheklovni unutib qo'yishyapti. Ya'ni o'sha ba'zi holatlarda o'zlari bilmagan holda qandaydir diniy ekstremistik fundamentalizm g'oyalariga yo'g'rilgan shunaqa axborotlarni tarqatish bilan ham shug'ullanyaptilar. Bu masalaga alohida e'tibor qaratib qo'yish kerak. Ertaga javobgar bo'lib qolmasin. Davlat sirri va qonun bilan qo'riqlanadigan boshqa sirlarni tashkil etuvchi ma'lumotlarni oshkor qilish mumkin emas blogerlarga. Milliy, irqiy, etnik, diniy adovat qo'zg'atuvchi, shuningdek, fuqarolarning shani, qadr-qimmati, ishchanlik, obro'siga putur yetkazuvchi, ularning shaxsiy hayotiga aralashishga yo'l qo'yuvchi axborotni tarqatish mumkin emas. Iltimos, shu narsaga e'tibor qilish kerak. Hozir huquq muhofaza qilish idoralarini yoki ayrim bir shundan jabr ko'rayotgan fuqarolarni balki o'sha huquqiy savodxonlik yetmayotgan yoki huquq himoya qiluvchi idoralarda vaqti yetmayotgandir. Ayrim holatlarda shaxsiy hayotgacha aralash darajasida blogerlarimiz ma'lumotlari oshkor qilishyapti. Bu mumkin emas qonunan. Bu shaxsiy hayot daxlsizligiga bo'lgan kafolatlarni buzish hisoblanadi. Shuning uchun bunga e'tibor qaratilishi kerak. Endi jamiyatda davlatga, davlat ramzlariga hurmatsizlikni ifodalash, shuningdek, beodoblik bilan ifodalangan axborotlarni ham tarqatish taqiqlangan. Giyohvandlik vositalari, psixotrop vositalarini targ'ib qilish mumkin emas. Pornografiya, zo'ravonlik, shafqatsizlikni targ'ib qiluvchi yoki insonni o'zini joniga qasd qilishga da'vat etish ruhidagi axborotlar tarqatish mumkin emas. Fuqarolar, shu jumladan voyaga yetmaganlarning hayotiga, sog'lig'iga yoxud ularni noqonuniy harakat qilishga qaratilgan axborotlarni ham tarqatish taqiqlangan. Shuningdek, qonunga muvofiq jinoiy va boshqa javobgarlikka sabab bo'ladigan harakatlarni sodir etish o'sha blogerlarga va umuman hamma fuqaroga o'zi taqiqlangan. Shu jumladan blogerlarga ham taqiqlangan. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, ko'p holatlarda mana shu umumiy qoidalarga rioya etmaslikda oqibatida biz ko'p holatlarda blogerlarni o'sha javobgarlikka tortilayotganligi yoki ularni ustidan shikoyatlar tushayotganligi haqida eshityapmiz. Bu demak mana shu fundamental qoidalarga amal qilmayotganlik bilan bog'liq hisoblanadi. Endi qaysi holatlarda bloger javobgar bo'lishi mumkin, javobgarlikka tortilishi mumkin va aksariyat holda bizda
Qaysi o'sha huquqbuzarliklarga nisbatan blogerlar ko'proq javob berishyapti degan o'sha savolga to'xtaladigan bo'lsak, ham ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks, ham jinoyat kodeksida buni xususiyatlariga ko'proq to'xtalamiz. Demak, eng birinchi qadam nimadan boshlanadi? Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksimizda, ya'ni o'sha jarima bilan ko'proq qutulinadigan mana shu kodeksda tuhmat degan modda bor. Demak, bu 40-modda tuhmat. Ya'ni tuhmat bila turib yolg'on boshqa shaxsni sharmanda qiluvchi uydirmalarni tarqatishga nisbatan bu tuhmat hisoblanadi. Ya'ni kimdir blogger umumiy qanaqadir umumiy ma'noda fikr bildirib, qanaqadir haqiqatda sodir bo'lmagan axborotni balki tarqatayotgandir. Lekin u qachon tuhmat sifatida baholanadi? Qachonki aynan bir shaxsga qaratilgan bo'lsa. Ya'ni palonchi, pismadonchi shu ishlarni qilgan degan aslida qilinmagan ish haqida ma'lumot tarqatiladigan bo'lsa, bu tuhmat sifatida baholanadi va bunga nisbatan ma'muriy javobgarlik belgilangan. Ya'ni bazaviy hisoblash miqdorini 20 barobardan 60 barobargacha javobgar bo'lish mumkin. Endi tuhmatdan tashqari tuhmat keyingi holatda, ya'ni ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin agar yana sodir etiladigan bo'lsa, keyin bu jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni Jinoyat kodeksining 139-moddasida keltirilgan bu demak maksimum jazo demak 2 yilgacha axloq tuzatishlari bilan jazolanadi. Lekin agar blogger sifatida to'g'ridan to'g'ri internet orqali agar kimnidir sharmanda qiladigan mana shunaqa aynan bir shaxsga qaratilgan uydirma tarqatiladigan bo'lsa, demak u ma'muriy javobgarlikka tortilib o'tilmaydi. U to'g'ridan to'g'ri jinoiy javobgarlikka tortilib ketishi mumkin. Chunki uni ko'lami axborotni o'sha auditoriya juda ham keng bo'ladi va bundan jabr ko'ruvchi juda katta jabr ko'radi. Shuning uchun mana shu joyda hushyor bo'lish kerak o'rtoqlar. Qachon tuhmat sifatida baholanmaydi, qachonki shaxsga qaratilmasa. Shu o'zi shaxsga umuman nima shaxsga qaratilmagan uydirma axborotni ham tarqatish mumkin emas o'zi. Lekin tuhmat sifatida o'sha kvalifikatsiya qilinish baholanishida shaxsga qaratilgan bo'lishi kerak. Keyingisi haqorat qilish. Haqorat qilish ham demak bu dastlab demak ma'muriy javobgarlik sifatida ko'radigan bo'lsak, qaysidir shaxsi qadr qimmati shanini qasddan kamsitish deyiladi. Ya'ni atayin kamsitib uni so'kish mumkin. Bizda afsuski juda ko'p anaqa tilda bo'ladi. Nima deydi? Internetda turib ham so'kib yuborish holatlari bo'ladi. Ya'ni agar ba'zilarning xabari bo'lsa, agar mana shu o'tgan yilning oxirida boysunlik bir fuqaro internet orqali o'sha o'zaro suhbatlashganda mana onamdan haqorat qilgan videosi tarqalib ketgan edi. U fuqaro aynan internet orqali chiqib haqorat qilmagan, lekin o'zaro suhbatda haqorat qilgan, lekin uni o'sha haqorati internet orqali tarqab ketgandi va u inson ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Ya'ni bu ba'zi hisoblash miqdorini 20 barobardan 40 barobargacha miqdorda belgilanishi mumkin. Xuddi shu haqorat demak, agar internet orqali tarqatiladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri internet orqali chiqib olib haqorat qiladigan bo'lsa, kimmidir, u uju ma'muriy javobgarlikka tortilmaydi, u jinoiy javobgarlikka tortiladi va uni o'sha maksimum jazosi demak 1 yilgacha axloq tuzatish ishlari bo'lishi mumkin yoki 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Agar yana ham og'irroq holatlarga olib keladigan bo'lsa, demak 1 yilgacha ozodlikni cheklash bilan ham jazolanishi mumkin. O'rtoqlar shuni unutish kerak emas. Ya'ni haqorat qilish bu yaxshi emas umuman. Ayniqsa bu o'sha oxir paytlar ko'p ko'ryapmiz, endi biz mansabdorlarimiz orasida ham bor, juda ham shu ko'pchilikka o'rnak bo'lishi kerak bo'lgan mansabdorlarimiz ba'zi bir yig'ilishlarida o'sha o'zini o'sha bilimi saviyasi pastligini, ma'naviyat pastligini ko'rsatib haqorat qilishadi xodimlarini. Bu aslida mumkin emas. Shuning uchun blogerlar ham internet orqali chiqib olib bir qaysi bir shaxsga haqorat qilishi mumkin emas. Lekin qachon bu haqorat sifatida baholanadi? Qachonki aniq bir shaxsga qaratilgan bo'lsa, shuni hech qachon unutish kerak emas. Ya'ni amalda bir xilda aytishadiki, palonchi chiqib olib dedi, ha men shunaqasam deb aytdi-ku deydi. Yo'q,
hamma shunaqa deb chiqib aytgan bo'lsa jabrlanuvchi hamma degan narsa yo'q-da. Aynan qonunning o'sha shartida aytilganki, shaxsga nisbatan qaratilgan bo'lsa. Shuning uchun ya'ni shaxsga qadr qimmati o'sha nima deydi? Qasddan kamsilgan bo'lsagina u javobgarlikka tortiladi. Endi xuddi shunaqa yana yolg'on axborot tarqatish degan masalada ham javobgarlik bor. Bu demak, ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 202-moddasini prim 2 prim 2 moddasi, xullas. 202 prim 2 moddasida yolg'on axborot tarqatish degan shunaqa qism bor. U yerda ham xuddi shunday ketyapti. Ya'ni shaxsni qadr qimmat kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirilishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish, shu jumladan uni internet orqali tarqatish degan shunaqa javobgarlik bor. Buni unutish kerak emas. Agar u og'ir oqibatlarga olib keladigan bo'lsa, albatta u ham jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ya'ni bu yerda umumiy jinoiy javobgarlikda eng og'ir agar qismini ko'radigan bo'lsak, bu 2 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash bilan jazolanishi mumkin. Ya'ni yolg'on axborot tarqatish. Demak, dastlab bu bo'yicha ham ish ma'muriy javobgarlik tartibida ko'riladi. Yaqinda balki eshitgandirsizlar, mana shu diniy yo'nalishda faoliyat yuritadigan bir blogerimizni shu bir fuqaro bilan bo'lgan o'sha sud protsessi davomida ana shu blogerga nisbatan, demak, yolg'on axborot tarqatish bo'yicha ma'muriy o'sha jarima qo'llanildi. Demak, bu demak mana shu biz yuqorida aytgan ishlarni bitta qismi. Endi agar xuddi ya'ni mana shu yolg'on axborot tarqatish bilan javobgarlikka tortilgan fuqaro bo'ladigan bo'lsa va u xuddi shunaqa harakatlarni takroran sodir etadigan bo'lsa, demak, u ikkinchi safarda endi ma'muriy javobgarlikka tortilmaydi, balki jinoiy javobgarlikka tortiladi. Shuning uchun o'rtoqlar hushyor bo'linglar, ayniqsa blogerlar ham. Mana shu tuhmat qilish, haqorat qilish, yolg'on axborot tarqatish masalasida bir marta ma'muriy javobgarlikka tortilib, jarima jazosi qo'llanib bo'lingan bo'lsa, bilingki, sizda ikkinchi imkoniyat qolmadi endi. Bir marta ilinib bo'lgansiz, ikkinchisi endi to'g'ridan-to'g'ri bu jinoiy javobgarlikka tortilishga sabab bo'lishi mumkin, agar o'sha 1 yil ichida bu yana sodir qilinsa. Shuni hech qachon unutish kerak emas. Va asosiy talab nima? Tanqid qilish va tahdid qilish yoki tanqid qilish, haqorat qilish, tanqid qilish, tuhmat qilish, tanqid qilish, yolg'on axborot tarqatish orasidagi farq nimada? Siz istagancha tanqid qilishingiz mumkin, gap yo'q. Palonchining ishidan qoniqmayapman. Palonchining bilimi yetmayapti. Pismadonchi rahbar umuman o'zini ishiga munosib emas ekan. Yoki nima deydi? Uni ishidan umuman qoniqmayapman. Misol uchun mana shu hokimning ishidan qoniqmayapman. Mana shu hokim o'zini ishiga mas'uliyatsizlik bilan yondashyapti deb hisoblayman. Bu mening fikrim. Yoki palonchi vazirlik ishidan umuman qoniqmayman. Yo palonchi vazirda deb aytishingiz mumkin. Ya'ni bu tanqidiy fikr, bu tanqid qilish. Lekin palonchi rahbar, palonchi shu ishni qilmadi yoki qildi degan, ya'ni aynan harakat bilan bog'liq agar qanaqadir ma'lumotni keltiradigan bo'lsa yoki palonchidan pora oldi deganda u tuhmat bo'lib chiqadigan bo'lsa javobgarlikka tortilishi mumkin. Bu birinchi xususiyat. Ikkinchisi, siz istagancha ma'lum bir yo'nalishda, tarmoqlar, sohalar, hududlar bo'yicha siz tanqidiy munosabatingiz bildirishingiz mumkin. Istagancha bunga javobgarlikka tortilmaydi. Lekin sizda o'sha tanqidiy fikringiz yoki tanqidiy fikr emas, o'sha tarqatayotgan axborotingiz aynan bir shaxsning faoliyati bilan bog'liq bo'lib, aynan bir shaxsga bog'lanadigan bo'lsa, ana o'sha shaxs uni ichida tuhmat bor yo haqorat borligini izlashga harakat qiladi yoki yolg'on axborot bormi yo'qmi deb. Agar shaxsga nisbatan aynan qaratilmagan bo'lsa, hech qachon sizni javobgarlikka torta olishmaydi. O'zimni misolimda aytadigan bo'lsak, o'zim mana shu sudlarda faoliyatga oid bo'lgan chiqishlarimda sudlarning faoliyatini ko'p tanqid qilganman. Bundan keyin ham tanqid qilaman. Ya'ni o'sha Toshkent shahar bitta tumanini
sudlar haqida fikr bildirganimda men shu yerda aytganmanki, ana o'sha tumandagi sudlar sudyalarning tarkibida korrupsionerlar bor. Men shunday fikrda bo'ldim. O'rda o'zining ishiga nomunosib sudyalar o'tiribdi degan fikrni bildirgan edim. Va qisqa muddatdan keyin ana o'sha tumanni sudining raisi, sudyalar jamoasi mani ustimdan bosh prokuraturaga ariza kiritgan, buni javobgarlikka tortdilar, bizni haqorat qildi, tuhmat qildi degan ma'noda. Va o'shanda bu deputatlik davrimda edi. O'sha tegishli tumani prokuraturasini Toshkent shahrining ichida bo'lyapti bu. Tegishli tumani prokuraturasini tergovchisi kelib, men bilan gaplashgan va shunda aka mana shunaqa xat kelgan bizga, shu chora ko'rib ber degan, maylimi sizdan tushuntirish olsam deganda, men buni asoslab berganman va o'shanda tergovchi ham bunga amin bo'lgan. Ya'ni, xo'p. Men tanqid qildim. Ya'ni o'zimni salbiy munosabatimni bildirdim qaysidir Toshkent shahrining qaysidir tumandagi sudyalari haqida. Xo'p, o'sha yerda shunaqa prodajni 200 lamachi korrupsioner sudyalar bor deb hisoblayman deb aytdim, xo'p. Lekin men aynan bir shaxsni aytdimmi, palonchi shunaqa korrupsioner, palonchi shunaqa prodajni degan desam yo'q edi. Xo'p, endi qonunni o'qing. Qonunda qaysidir shaxsni sharmanda qiluvchi yoki uni qaysidir shaxsni qadr qimmatini kamsituvchi yoki qaysidir shaxsni obro'sizlantirishga olib keladigan holatlarda javobgar bo'lishi ko'rsatilgan. Ya'ni men qaysidir shaxsni aytmadim-ku bu yerda degan masalani keltirganman va bu yondashuv meni shu sohaga nisbatan shu yerda ishlayotgan o'sha xodimlar deymizmi, o'sha yerdagi shaxslarni faoliyatidan qoniqmayotganligim va odamlarning ulardan noroziligini ifoda etish ma'nosida qabul qilingan. Oddiy aytganda u tanqid edi. Bu tahdid emas, ya'ni bir shaxsga qaratmaganman. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, aynan shaxsga qaratilgan vaziyatda javobgar bo'lasiz. Shuni hech qachon esingizdan chiqarmang. Bu degani shaxsga qaratmasdan boralab hammani so'kaversam bo'ladi degani emas. Albatta chegaradan chiqish kerak emas o'rtoqlar. Avvalo o'sha o'zaro hurmat, qonunlarga bo'lgan hurmat va o'zini muhofaza qilish masalasi esdan chiqish kerak emas va qonunlarni qo'llashda albatta biz o'sha madaniyat bilan qaysidir darajada o'zimizni yuksak madaniyatimiz va axloq normalaridan kelib chiqib yondashganimiz ma'qul. Toki o'sib kelayotgan yangi yoki yangi o'sha hayotga kirib kelayotgan yoshlar qarab turib, "Ha, o'sha so'z erkinligi desa mana shuni tushunish kerak ekanda" degan, ya'ni salbiy xulosa bo'lib qolmasin. Va qo'pol aytganda bizni o'sha davlat idoralarimizni yoki mansabdor shaxslarimizni nazarida ham so'z erkinligi degani ularni cho'chitib qo'ymasin. "Ha, bular boshqa chiqib ketyapti" degan shunaqa fikrga olib kelib qo'ymasin, toki har bir masalaga o'sha to'g'ri ma'noda me'yori bilan yondashilsa, hammasi joyida bo'ladi. Afsuski, oxir paytlarida o'sha bizni amaldorlarimizni jizzak qilib qo'yayotgan, ularni betoqat qilib qo'yayotgan va blogerlarga nisbatan ba'zi holatlar salbiy fikrni shakllanishiga sabab bo'lib qolayotgan holat ham shu. Ba'zan bilib bilmay ularni qadr, bir shaxslarni ham qadr qimmat kamsitilishga yoki shaxsiy oilaviy masalalargacha aralashib ketishgacha bo'lgan jarayonlar kuzatilyaptiki, ya'ni chegara umuman ko'rinmayapti va bu alal oqibat ularga nisbatan nimandir uyushtirish, ularni ham qarshi choralarni ko'rishga majbur qilib qo'yishi mumkin. Shu, demak, aniq bilib olishimiz kerak bo'lgan narsa, bloger bu fuqaro, ya'ni internetda o'zining sahifasiga ega bo'lgan va uni o'sha ma'lumotlar bilan boyitib, turli yo'nalishdagi o'sha axborotlarni joylab muhokamaga qo'yayotgan shaxslarni biz blogerlar deb aytganmiz. Bunga hammamiz kirishimiz mumkin. Kimki internetda mana shuni ochib yo'l qo'yish imkoniyati bo'lsa, demak, hamma bloger deb e'tirof etilishi mumkin va blogerlik uchun alohida qayerdandir ro'yxatdan o'tish, guvohnoma olish talab qilinmaydi. Buni asosiy guvohnoma talabi bu Konstitutsiyaning 29-moddasi, esdan chiqmasin. Keyingisi, agar blogerlik faoliyat davomida o'sha qonun bilan cheklangan, boya yuqorida sanab o'tdik, o'shalarga rioya etilsa hammasi joyida bo'ladi. Endi agar shaxsga nisbatan tuhmat, haqorat va yolg'on axborot tarqatishga nisbatan bo'ladigan harakatlar bo'lsa, bloger ham javobgar bo'ladi. Mana shuni esdan chiqarish kerak emas. Demak, asosiy sizni bilib oladigan narsangiz,
bu tarqatayotgan axborotingiz natijada agar tuhmat, haqorat, yolg'on axborot mazmunida bo'ladigan bo'lsa, agar shaxsga qaratilgan bo'lsa javobgar bo'lasiz. Agar shaxsga qaratilmagan umumiy ma'nodagi axborot tarqatayotgan bo'lsangiz, javobgar bo'lmaysiz va sizni kimki o'sha profilaktik suhbatga chaqiradimi yoki qayergadir borasiz, doim o'sha unutmangki, ya'ni shan, obro' va ishchanlik qiymati, ishchanlik obro'si shaxsda bo'ladi, ya'ni insonda bo'ladi. U hayvonda bo'lmaydi. U boshqa jonsiz predmetda bo'lmaydi. Esingizdan chiqmasin. Ya'ni qaysidir insonni qadr-qimmati kamsitilishi yoki uni sharmanda bo'lishi, uni shani qadr-qimmati qasddan buzilishi bu inson bilan bog'liq bo'lishi mumkin, shaxs bilan. Yo Ahmad, yo Eshmat, yo Toshmat, yo Rahimjon degan mana shunaqa shaxsga nisbatan uydirmani tarqatsangiz, nima javobgar bo'lasiz. Shu esdan chiqdi, demak, shaxs bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Umumiy xarakterdagi fikrlaringiz uchun, umumiy xarakterdagi ma'lumotlaringiz uchun javobgar bo'lmaysiz. Toki u o'sha yuqorida sanab o'tgan konstitutsiyaviy tuzumda ag'darishga qaratilmagan bo'lsa, diniy, etnik muammolar keltirib chiqarishga qaratilmagan bo'lsa, pornografiya o'sha yuqoridagi qonun bilan taqiqlangan boshqa o'sha me'yorlarda ko'zda tutilmagan bo'lsa, hech qachon javobgar bo'lmaysiz. Shuning uchun buni o'sha oltin oralig'ini topib olish o'zi oson emas, lekin bir vaqt o'zini unutmaslik kerakki, qonun bilan taqiqlanmagan har qanday axborotni fuqarolar tarqatishi mumkin. Va so'z erkinligi, fikrlash erkinligi bu konstitutsiya bilan kafolatlab qo'yilgan. Faqat o'sha me'yordan chiqmagan holda. Oddiy aytganda, sizni fikr erkinligingiz boshqa inson, boshqa shaxsning erkinligi boshlangan yoki huquqi boshlangan joyda tugaydi. Mana shu aniq chegara. Demak, javobgarlik shaxslar aro bo'ladi. Shu esdan chiqmasin. Fursatdan foydalanib, demak, barcha o'sha blogerlarga, fuqarolarga nima deydi, o'zlarining ishlarida muvaffaqiyat yor bo'lishini tilaymiz. Doimiy harakatda, doimiy faoliyatlari davomida eslarida bo'lsinki, ularga mana shu so'z erkinligini yoki axborot tarqatish huquqini berayotgan asosiy hujjat bu konstitutsiya. Toki konstitutsiya bor ekan, ular emin erkin qonundan chekka chiqmagan holda blogerlik faoliyati bilan shug'ullanishlari mumkin. Bizning mansabdor rahbarlarimiz aytadiganimiz, blogerlar deganda past nazar bilan yoki kamsituvchi bir munosabatda bo'lmasliklarini so'rab qolamiz. Chunki bloger deganda biz eng quyi darajada oddiy fuqaroni tushunadigan bo'lsa, eng yuqori darajada davlatimiz rahbari, prezidentimizni tushunamiz. Ya'ni ular ham bir vaqt o'zida hammamiz o'sha blogerlar safidamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishguncha.